Bashorat opa, мама движение dan boshlang. Sotdi. Bor, kirim chiqim daftarini olib chiq. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Cho'g'i kamu, Sasha o'g'lim? Endi dollar oshib ketdi-yu. Ey, ha, dollar oshishini sani svarkangga nima aloqasi bor? Natasha atmen ekan. Следующий. Voy, o'zimni aktrisa kelinimdan. Munisa Rizayevani to'yi edi. Shunga to'yini bermoqchi edim. Beramiz. Faqat bitta shartim bor. Kuyovni rasmga olib, родной lar gruppasiga tashlab yuborasiz. Hamma ko'raman deb qiziqyapti. Oyijon, ishxonaga yaponcha jumper kelibdi, olib bering. Xo'rozqan chet elga ketsa, yotib olib yalashadi. Ish bilakan. Ichkizga tashlab qo'ydim. Yomushmisan yoki chambar, yo ambar aytolmayman. Kechirasizlar, budka o'lgur yopish esimdan chiqib qolibdi. Oyijon, ana artist o'g'lingiz xotinchasiga iPhone 15 olib beribdi. Oyijon, oilaviy byudjetga xiyonat qilganim yo'q. Mana buni sotdim. Oylik kam chiqqan. Pul o'zimizga kerak. Ishsizman deng. Ishsiz edim. Boshidan men ishsiz edim deng. Ishsiz men. To'xtang. Men ishsiz edim deng. Boshiga menni qo'shing. Ishsiz menman.